jadid adabiyoti va jadidchilik masalalari har doim dolzarb ilmiy muammolardan sanaladi. Adabiyotshunos olim professor Hamidulla Boltaboyev qariyb 30 yildan beri ushbu masalalar bilan jiddiy shug'ullanib keladi. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali Fitrat va jadidchilik deb nomlangan kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Mazkur kitobga jadidshunos olimning turli yillarda yaratilgan tadqiqot va maqolalari jamlangan. Dunyo madaniyati tarixida o'zbek jadidchilik adabiyoti alohida o'rin tutadi. Buning asosiy boisi shundan iboratki, chunki bular bundan boringki 100-120 yil avval mamlakatni ozod va obod ko'rish uchun jiddiy harakatga kirishgandi. Ana shu harakatning yirik namoyandalaridan biri professor Abdurauf Fitrat bo'ladi. Chunki Fitrat domla ham shoir, adib sifatida, dramaturg, publitsist sifatida va katta alloma sifatida xalqimiz tarixida o'rin olgan. Lekin taassufki, qatag'on tufayli 1937 yildan boshlab ularning nomlari, asarlari tilga olinmay keldi. Uzoq vaqt davomida va nihoyat istiqlol arafasida Fitrat domla ijodini o'rganishga astoydil kirishildi. Ochig'ini aytish kerak, men bu mavzuga kirishishim tasodifiy bo'lmagan. 1971 yili muayyan bir sabablar bilan men Fitrat domlaning singlisi Mahbuba Rahim qizining uyida bo'lganman va ular bilan uzoq payt 3-4 yil doimiy aloqada bo'lganman. 1 yildan ortiq ularning uyida yashaganman. Hali sho'ro davri. Fitrat domlani asarlarini o'rganish tugul nomini tilga olish mumkin bo'lmagan paytda ulardan ancha-muncha manbalarda olganman, o'rganganman, o'zlashtirganman. Qayta qurish davrida arxivlar ochilayotgan bir payt edi. Muzeylarda, kutubxonalarda yashirin saqlangan narsalar yuzaga chiqayotgan bir paytdi. Ana shu paytda men Fitrat domlani ishlarini, asarlarini o'sha davrda bizga ko'rsatilmagan sho'rolar davrida qaysi tur ma'noda yopib qo'yilgan arxivlarni o'rganish imkoniyati tug'ildi. Shunda Moskva dagi asosiy kutubxonani bo'limi bo'lardi. Shahardan juda chetroqda Himki degan joyda ana shu yerda Fitrat domlani deyarli hamma asarlari, nashr qilingan asarlari saqlangan ekan. Ana shularni 3-4 oy davomida men ko'chirib olish bilan shug'ullandim va bu bilan qarasamki ulgura olmasligim mumkin. Shunda film qilib olib, ularni suratlarini O'zbekistonga keltirdik va imkon boricha ana shu davrdan boshlab birma-bir Fitrat asarlarini e'lon qilishga kirishdik. Avval badiiy asarlarini, undan keyin ilmiy asarlarini va boshqa masalalarni. O'zbek jadid bobolarimiz haqida gapirganimizda professor Abdurauf Fitrat to'g'risida gapirmay ilojimiz yo'q. Professor Abdurauf Fitrat o'zbek jadidchiligida eng asosiy o'rinlarni egallagan mutafakkirlardan biri hisoblanadi. Albatta, Abdurauf Fitrat asarlarini o'zbek adabiyotshunoslarga yetkazib berishdek katta bir vazifani filologiya fanlari doktori professor Hamidulla Boltaboyev o'z zimmalariga oldilar va bu ishni muvaffaqiyatli uddaladilar. Professor Hamidulla Boltaboyev jadid bobolarimiz ijodlarini mukammal o'rganib, aynan Fitrat ijodiga e'tiborni qaratdilar. Biz shuni baralla ayta olishimiz kerakki, jadid bobolarimiz, xususan Abdurauf Fitratni o'zbek xalqiga qaytarib bergan chin ma'nodagi jadidshunos sifatida, siyosatchi sifatida, adabiyotchi, tarixchi, tilshunos olim sifatida o'zbek adabiyotiga, o'zbek xalqiga, o'zbek kitobxonlariga, o'zbek adabiyotshunoslariga qaytarib bergan olim bu professor Hamidulla Boltaboyevdir. Men o'ylagan edimki, meni qo'limdagi materiallar u qadar boy bo'lmasa kerak. Chunki ma'lum ma'noda bu sohada shug'ullangan odamlar bo'lishi mumkin. Bizni ustozlarimiz bor. Naim Karimov, Umaral Normatov, Begali Qosimov degan, ularni qo'lida ham ancha-muncha manbalar bo'lishi
bo'lishi mumkin degan o'y bilan men ishga kirishdim. Keyin qarasam, mendagi manbalar nisbatan ko'proq ekan. Nisbatan o'sha birlamchi ekan. Va ustozlarning tavsiyasi bilan 1996-yili o'sha 20-asr boshlari o'zbek adabiyoti, adabiyotshunosligi va fitratning ilmiy mavzusida doktorlik dissertatsiyasi tayyorlashga to'g'ri keldi. Va mana bu jarayonda endi fitratni butun merosini ochish va qolaversa ayniqsa ilmiy merosini ochishga astoydil harakat bo'ldi. Shu munosabat bilan bir necha monografiyalar yozildi. Xo'p, bu kitobga ko'tarilgan masalalar nimadan iborat? Avvalo, shaxs sifatida Fitrat domlani men tanitmoqchi bo'ldim. Buning uchun chunki ular biz tarjimai holdan bilamiz. Buxoroda tug'ilgan, Mir Arab madrasasida o'qigan, undan keyin Istanbulda 4 yil Istanbul universitetida o'qigan, Voizin degan madrasada dars bergan. Mana shu davrlarni bir necha marta Turkiyada bo'lib o'rganishga harakat qildim va natijada Istanbulda 3 ta o'zbeklar tekkasi deydi dargohi bor ekan. Ko'pincha hajga ketayotganlar, safarga ketayotganlar ana shu yerga qo'nib o'tar ekan. Fitrat domla dastlab 1909-yilda xuddi ana shu yerda bo'lganini aniqladik va u yerda yaxshiki arxivlari saqlangan ekan. 2 yil davomida o'sha yerda doimiy yashab turgan. Va u yerda demak dars qatnagan Istanbul universitetida va o'zi mustaqil Voizin madrasasida darslar bergan va men hozir aniqlashimcha 7 ta asarini ayni shu davrda yozgan. Shu 7 ta asardan 4-tasi Istanbulda nashr qilingan. Mana shu manbalar haqida bu kitobni birinchi qismida so'z boradi. Fitrat o'zbek adabiyoti fani va madaniyatining yirik vakilidir. U qomusiy bilimga ega olim, adabiyot nazariyachisi, o'tkir tilshunos, o'ziga xos dramaturg va shoir, siyosiy publitsist, noshir, jurnalist va talantli davlat arbobi edi. Abdurauf Fitrat o'z tarjimai holida yozishchi. 1884-yilda Buxoroda tug'ilgan. Fitrat Abdurauvning taxallusi bo'lib, tug'ma iste'dod ma'nosini beradi. Otasi Abdurahimboy savdo bilan shug'ullangani bois, chet ellarga chiqar, dunyo ahvolidan boxabar, o'qimishli va taniqli odam edi. Onasi Bibijon adabiyotshunos. Fitrat oilaning to'ng'ich farzandi edi. U boshlang'ich tarbiyani diniy maktabda, so'ng mashhur Mir Arab madrasasida oladi. Fors va o'zbek tillarining mukammal bilimdoni bo'lmish Fitrat arab tilini ham chuqur egallab, shaharda yuz berayotgan ijtimoiy-siyosiy voqealarga, ayniqsa jadidchilik harakatlariga qiziqib qarardi. O'zining aytishicha, avval jadidlar harakatiga qarshilik qiladi. Keyin uning mohiyatini anglab yetgach, bu harakatga qo'shiladi. Hatto ashaddiy targ'ibotchilardan biriga aylanadi. Abdurauf Fitrat, bilasizmi, juda ham ko'p tillarni yaxshi o'zlashtirgan edi, jumladan arab tili, turk tili, fors tili, turkiy xalqlarning barcha tillarini juda ham mukammal o'zlashtirgan edi. Bugungi kun aynan hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidenti talab qilayotgan o'sha har bir yoshlar tugul boshqa bir soha vakillaridan ham til bilish darajasini talab qilishi ham menimcha o'sha jadid bobolarimizning til bilish darajasi ham hozirgi kitobxonlar, hozirgi zamon yoshlari va har qanday bir inson uchun bir o'rnak bo'la oladi deb o'ylayman. Abdurauf Fitrat arab tilini mukammal bilganliklari uchun, turk tilini mukammal bilganliklari uchun, fors tilini mukammal bilganliklari uchun va turkiy tilda va shu arab, turk, forsiy tillarda bemalol ijod qila oldilar. Jumladan turkiy tilda ular o'zlarining nazmiy nasriy asarlarini yozdilar, dramalarni yozdilar va shu bilan birga fors shoiri Umar Xayyom haqida ham bir ajoyib asarlarni yaratib ketdilar. Bu bilan o'sha fors adabiyotiga befarq emasligi, turk adabiyotiga befarq emasliklarini ko'rsata oldilar.
O'zbek adabiyotshunosligida esa o'zbek adabiyotshunosligi bo'yicha endi ilmiy asarlar yaratdilar. Ya'ni Fitratning biz bilamiz adabiyot qoidalari. Shu kungacha oliy o'quv yurtlarida biz adabiyot qoidalarini eng asosiy darslik sifatida o'qitamiz. Adabiyot qoidalarida adabiyot nazariyasiga oid, adabiy tur va janrlarga oid va boshqa sohalarga oid har qanday savolingizga javobni topa olasiz. Va Fitrat Navoiydan keyin Shoh Boburdan keyin Arus haqida yozgan eng yaxshi mukammal qo'llanmalardan biri bu Arus haqida risolasi hisoblanadi. Fitrat domla nafaqat arab fors tillarini bilgan, bu tildagi adabiyotlarni chuqur o'zlashtirgan. Shu bilan birgalikda o'nlab kerak bo'lsa maqolalar, tadqiqotlar yaratgan. O'sha bizni sochilgan, tizimga tushmagan adabiyotimiz bor edi deydi. Va uni tizimga solishga harakat qilgan Mahmud Koshg'ariydan tortib, to o'ziga zamondosh bo'lgan cho'lpon botularning ijodigacha. Ana shu nuqtai nazardan Fitrat domlani ketma-ketlikda o'rganish kerak edi. O'sha devoni lug'at haqidagi tadqiqotlaridan tortib, jadid adabiyot haqidagi taqrizlari maqollarigacha. Mana bularni demak o'rganish orqali haqiqatan ham Fitrat domla mumtoz adabiyotni ulkan bir donishmandi ekanligini his qildik. Bu nafaqat o'zbek yoki turk adabiyotiga nisbatan, balki fors tilidagi, arab tilidagi adabiyotni mukammal bilgan alloma ekanligini his qildim va imkon qadar buni yozuvlarda tushuntirishga harakat qildim. Shu bilan birgalikda Fitrat domla zamonasini eng aytishimiz mumkinki nozik munaqqidlaridan bo'lgan. O'sha paytda e'lon qilingan asarlarga munosabat bildirgan. Masalan, G'ulom Zafariy Halima degan birinchi o'zbek operasini yozganda Fitrat domla taqriz yozadi. Yoki bo'lmasam, o'sha paytda bir qator tarixni qayta tiriltirishga harakat bo'lgan Zahoki Moron degan drama yuzaga chiqqan, nima Shohnoma asosida Xurshidni Farhodi Shirin asari yuzaga chiqqan. Mana bularga taqrizlar yozib, adabiy munaqqid sifatida o'zini faoliyatini ko'rsatgan. Va tabiiyki, munaqqid sifatida Fitrat domlaning faoliyatini ham ko'rsatishga harakat qildik. Bulardan tashqari, Fitrat domla boya tilga olganim fors adabiyotining yuksak bilimdoni bo'lgan. Va Firdavsiydan tortib o'sha aytishimiz mumkinki Bedilgacha yoki undan keyin Sadriddin Ayniygacha fors tojik adabiyotini namoyandalari haqida tadqiqotlar yaratgan. Bu tadqiqotlarni mohiyatini ochib berish kerak edi. Chunki Firdavsiy zamoni va muhiti degan asar yozgan. Umar Xayyomni biz hammamiz faqatgina ruboiy navis deb bilamiz. Fors shoiri Umar Xayyom degan kitob yozib, unda Umar Xayyomni juda katta matematik astronom ekanligini birinchi bo'lib, demak 20-chi asrdan keyin o'zbek tilida yozgan, demak tadqiqotida asoslab bergan. Va Umar Xayyomni tasavvufga bo'lgan munosabatni ochib bergan. Yoki bo'lmasam Bedil haqida juda bir original bir qiyosi yo'q asar yozgan bir majlisda, bir Bedilxonlik majlisi to'planadida har kim Bedilning asarlari haqida o'z fikrini aytadi. Mana bu usul bilan Bedilning merosini va o'zbek adabiyotiga ta'sirini va qolaversa Bedilni yetishtirgan adabiy muhit haqida juda katta ma'lumotlar bergan. Mana bular hammasi Fitrat domlani ilmiy merosini naqadar teran ekanligini, naqadar chuqur ekanligini va uning ko'lami keng ekanligini bizga ko'rsatib berishi mumkin bo'ladi. Domla Fitratning 5 jildlik asarlarini nashrga tayyorladilar. Ya'ni bu nashr eski o'zbek yozuvidan, ya'ni arab yozuvidan hozirgi joriy yozuvimizga o'girildi va bu asarlar 20 jildda 5 jildda 20 kitobdan iborat bo'ldi. Bu nihoyatda katta bir mashaqqatli mehnatni talab qilar edi. Domla shu asosda Fitratning hayoti va ijodi bilan yaqindan tanish bo'lganliklari uchun, ularning oilalari bilan, oila a'zolari bilan yaqindan tanish bo'lganliklari uchun ham harakat qildilarki, Fitratning ham o'zining shaxsiy hayoti va ilmiy adabiy faoliyati haqidagi butun bir manbalarni yig'ishgan.
Ustoz Moskvada o'qib yurgan kezlarida Fitrat ijodiga qiziqish yanada ortadi va muzeylardan arxiv hujjatlarini, o'sha kutubxonalardan arxiv hujjatlari bilan ishlaydilar. Bilasiz, arxiv hujjatlari bilan ishlash bu insondan juda ham katta bir mas'uliyatni, ilmni va juda katta bir sabrni talab etadi. Ustoz professor Fitrat bilan, Fitrat oilasi bilan va uning ijodi bilan tanish bo'lganliklari uchun ham bu arxiv hujjatlarini mukammal o'rganadilar va ularning nusxalaridan O'zbekistonga olib keladilar. O'zbekistonga olib kelish asnosida professor Hamidulla Boltaboyev o'ylaydilarki, bu hujjatlar menimcha mukammal emas, balki bundan ham ko'proq, ortiqroq, mukammalroq hujjatlar bordir. Shunday bir kamtarona bir o'y xayolda bo'ladilar. Lekin aslida bu hujjatlar o'zbek adabiyoti uchun, o'zbek xalqi uchun juda ham noyob hujjatlar hisoblanadi. Qatag'on qilingan ilm nomli monografiyalar e'lon qilindi. Bu monografiyalarida qatag'on qilinganlar qatorida Fitratning o'sha faoliyati, ijodiy ilmiy faoliyatlari ochib berildi. Fitratga qo'yilgan ayblovlar va uni oqlovlar kabi bir necha fikrlar asosiga qurilgan katta bir ish yuzaga keldi. Albatta, bu mustaqillik yillarida yuzaga kelganligi uchun bu juda ham katta ilmdagi bir jasorat desak ham bo'lar edi. Fitratshunos olim tomonidan Fitrat adabiyotshunos nomli monografiya e'lon qilindi 1996-yilda. Fitrat adabiyotshunos monografiyasini Hamidulla Boltaboyev uzoq yillik mehnatlari evaziga yuzaga chiqardilar. Ya'ni bu monografiyalarda Fitratning adabiyotshunoslik merosi, adabiyotshunoslik borasida qilingan ishlari, asarlari ko'rsatib berildi. Xo'p, biz-ku o'rgandik. Shukrki, istiqlol tufayli Fitrat domlaning asarlarini biz imkon qadar xalqqa yetkazishga harakat qildik. Qator tadqiqotlar qildik, qilyapmiz. Xorijda nima bo'lgan? Xorijdagi olimlar bu masalaga qanday yondashgan degan masalani o'rganishga harakat qildim va o'sha Fitratni o'z davridan boshlab, bundan 110 yildan avval xorijda Fitrat haqida maqolalar paydo bo'lgan va bizda shuro davrida biroz qatag'on tufayli to'xtab qolgan paytda u yerda 30-yillarda bo'ladimi, 50-yillarda bo'ladimi o'nlab tadqiqotchilar Fitrat domla haqida asarlar yozgan. Endi ularni ham fitratshunoslikka, o'zbek fitratshunosligini boyitishiga olib kirish kerak edi. Mana shu ma'noda ularda masalan ayrimlarini masalan amerikalik mashhur olim Edward Olvers degan odam o'zbek adabiy siyosati haqida, Fitrat haqida asarlar yozganda ularni inglizchadan tarjima qilib mana shu kitobga qo'shdik. Yoki bo'lmasam o'zi uzoq Yaponiyada bo'lsa ham Fitrat haqida monografiya yozgan ajoyib olim Hisao Komatsuni asarlardan tanlab olib ikki maqolasini yana tarjima qildik. Xuddi shu singari fransuz olimini maqolasini yoki turk olimlarini maqolalardan 2-3tasini sahifalarini bu kitobga kiritdik. Meni o'ziga tortgan Fitrat domladagi o'sha bir qomusiy bir bilim hayron qoldi. Shu ma'nodaki bular qiziqmagan o'z davrini sohalari bo'lmagan. Ham til bilishlik, ham adabiyot bilishlik, adabiyot orqali dunyoni kuzatish, dunyoni e'tibor berish. Birgina bir fikrni men keltirishimiz mumkin. 1923-yilda o'sha Buxoro jumhuriyatida vazifalardan endi qatag'on boshlanayotgan paytida ozod qilinayotganda Fitrat domlani Moskvaga chaqirib oladi. Moskvada hozirgi Moskva davlat universitetida Osiyo Afrika instituti bor. Ana shu yerda fors tilidan, arab tilidan, turk tilidan dars beradi. Faqat tildan dars bermaydi, o'sha adabiyotdan dars beradi. Va arab adabiyoti qay darajada o'zbek adabiyotiga ta'sir qilganligini yoki fors adabiyoti qanchalik birlashib ketganligini, yo biz yaxshi bilamiz, bizni ko'p adiblarimiz zulusonayn bo'lgan, ikki tilli egasi bo'lgan, ularni merosini chuqur o'rganganini his qilishimiz mumkin. Shunda Moskva olimlari bu kishidan o'rgana boshlaydi. Qo'l yozmalarida boshqalarini o'rganadi va nihoyat u yerdan qaytib kelgandan keyin Fitrat domla professor unvoniga sazovor bo'ladi. Hali na nomzodlik, na doktorlik yoqlamay turib, demak, o'sha Moskva davlat universitetining tavsiyasi bilan bu kishi shunday unvonga erishgan.
Jadidchilar maslahati va yordami bilan bir guruh yoshlar, jumladan Fitrat Istanbulga o'qishga yuboriladi. U 1909-1913 yillarda Turkiyada tahsil oladi. Turkiyadagi hayoti Fitratning dunyoqarashi, siyosiy ongi va adabiy didini o'zgartirib yuboradi. Turkiston xalqi hayotiga Turkiyadagi o'zgarishlar va ilg'or mamlakatlar nuqtai nazaridan qaraydi. Fitrat 1909 yilda Istanbulda, Hindistonda bir farangi ila Buxoroli bir mudarrisning bir necha masalalar ham usuli jadida xususida qilgan munozarasi kitobi bosilib chiqadi. Amir asarni Buxoroda bosilishiga ruxsat bermagach, Istanbulda nashr ettiradi. Aytishimiz mumkinki, zahmatni ostida yana nimalar yotibdi. Avvalo alohida bir ta'kidlashimiz kerak bo'lgan jihat, Fitrat domla tarix ilmi bilan juda chuqur qiziqqan va qadimgi davr tarixidan tortib o'ziga zamondosh bo'lgan va eng so'nggi Buxoro xoni Amir Olimxon va uning hukmronlik tarixi degan kitob yozgan. Tarix bilan bog'lanar ekan, endi madaniyat tarixini hamma jabhalar bilan o'rganganda Sharqda shaxmat degan bir maqolasi bor. Kichkinagina maqolada shaxmat tarixini beradi. U yerda shaxmat komil deb 10 dan ortiq shaxmat turlari bor ekan. Biz faqat bittasini bilamiz xolos. Ana ular haqida ma'lumot bo'ladi. Sharqda bizdan o'tgan mashhur shaxmatchilar haqida ma'lumot beradi yoki o'zbek klassik musiqasi va uning tarixi degan kitob yozgan. Musiqa tarixini bu qadar bilimdon ekanligini biz his qilishimiz mumkinki, mana shu asarni o'qiganda qadimgi davrdan tortib va ayniqsa Temuriylar davrida bizning musiqamiz qay darajada taraqqiy etganini yoki bo'lmasam Alisher Navoiyni musiqaga munosabatini aytadi va hattoki hech bir manbada aytilmagan bir fikrni aytib isbot qilib beradiki, o'sha Alisher Navoiyni katta musiqashunos bo'lganligini aytadi. Buni sababi chunki Navoiyni buyurtmasi bilan 5 ta musiqa risolasi yozdirgan. Ko'ngli to'lmagan hech qaysilardan da chunki ularni baholay bilgan, sinay bilgan va shuni davomida Navoiyning musiqiy ustozi, musiqachi bastakor Hoja Burxon dan bir qator haligi manbalarni o'rganganligini aytadida shuni isbotlab bizni xalq orasida qadri navo degan, biz qari navo deymiz buni. Kuy bor, shuni Navoiy yozgan. O'sha qadri Navoiy bo'ladi bu deb buni isbotlab beradi. Ko'ryapsizmi? Biz haligi kuyni muallifi ko'pincha saqlanmaydi, bilmaydi, chunki u quloqdan quloqqa nimada bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan mana shu kabi teran bir fikrlar bilan tariximizni mukammal birganligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu Fitrat va jadidchilik ilmiy tanqidiy maqolalar to'plami nafaqat o'zbek adabiyotshunoslari, o'zbek kitobxonlari, o'zbek xalqi uchun, balki jahon adabiyotshunoslari uchun ham katta bir ilmiy ish, ilmiy bir manba hisoblanadi. Mana shu Fitrat va jadidchilik asariga chet el olimlari, adabiyotshunoslar juda ham katta qiziqish bildirdilar va 2019 yilda bu turk tiliga turk adabiyotshunosi Yusuf Avji tomonidan turk tiliga tarjima qilindi. Bu shuni bildiradiki, Fitrat nafaqat o'zbek adabiyotshunosi, balki turk adabiyotshunosligida ham juda katta ta'sirga ega bo'lgan, juda katta o'ringa ega bo'lgan olim, jadidchi edi. Sababi bilamizki, Fitrat Turkiyada tahsil oldi va u yerda o'zbek talabalari uchun, o'zbek yoshlari uchun yordam sifatida xayriya fondlarini tashkil etdi. Bundan o'sha mustabid tuzum davrlariga to'g'ri kelganligi uchun ham bundan ko'p ba'zi birovlar xavotirlandi. Ya'ni o'zbek ziyolilarini, o'zbek talabalarini uyg'otib qo'yish, ularda ham jadidchilik bir tuyg'ularini uyg'otish kabi. Shuning uchun ham Fitrat aynan o'z yurti emas, Turkiyani tanlagan bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Fitrat domla 17-19 asrlarga oid qozixona hujjatlarini Buxoro misolida o'rganib chiqadida
ularni bir huquqshunos sifatida tahlil qiladi va bular orqali xalqning hayotini demak tiklashga ko'rsatib berishga harakat qiladi. Ko'ryapsizmi? Birgina tarix yo'nalishida olib borgan ishlari ham diqqatga sazovor. Mana shu ma'noda qaraydigan bo'lsa, Fitrat domla haqiqatan ham yuksak bir fenomen egasi, qomusiy bir daho sifatida ko'rishimiz mumkin. Iqtisodiy masalalar bilan shug'ullangan ular. Ular masalan O'rta Osiyoni sug'orilish tarixiga oid tadqiqotlar yozgan va ayni 20-30 yillarda biz qanday qilib iqtisodiy hayotni rivojlantirishimiz kerak? Bu bevosita O'zbekiston kabi agrar, ya'ni yer bilan bog'liq bo'lgan mamlakatda sug'orilish ishlarini yo'lga qo'yishdan iborat deydi. Irrigatsiya haqida alohida bir tavsiyalari bor. Agar biz bularni ko'radigan bo'lsak, haqiqatan ham domlani bir ulug' alloma ekanligini his qilishimiz mumkin bo'ladi. Fitrat domla ulkan shoir sifatida, adib sifatida, dramaturg sifatida ko'ringan. Ayniqsa o'zbek dramaturgiyasi bilamizki 20-asr boshlarida shakllandi. Behbudiyni Padarkusha agar ilk dramatik asar bo'ladigan bo'lsa, Fitrat domla 14 ta dramaturgik asar yozgan va ularni har biri ma'lum ma'noda o'zbek sahnasini yuqori ko'tarishga harakat qilgan. O'sha nisbatan ijodini ilk davri deymiz 18 yilda Temur sog'anasi deb nomlangan asari juda ko'pchilikka ta'sir qilgan. Hattoki o'sha zamondagi taqrizchilarning yozishicha asardan ta'sirlanib ko'zida yosh bilan tomoshabinlar chiqib ketardi deydi. Yoki Hindiston mavzusida Chin sevish va Hind ixtilolchilari. Aslida voqea Turkistonda o'zimizning yurtda sodir bo'ladi, lekin haligi senzor munosabati bilan unga ortiqcha yo'lni to'smaslik bu asarni ma'nosida Hind zaminiga ko'chiradi-da voqeani Hindistonda ko'rsatib bergan va tarixni bilimdoni ekanligini biz o'sha 5-6 ta tarixiy asarlar yozgan. Ularning ichida Abo Muslim degan mashhur dramasi bor. Ularning ichida aytishimiz mumkin Qon deb nomlangan o'sha muxtoriyatchilik harakatlarini o'zida aks ettirgan istiqlolchilik harakatlarini buni bosmachilik deyishgan sovet tarixida harakatlar haqida asari bor. Yoki eng dunyoga mashhur bo'lgan asari Abul Fayzxon fojiasi. Fojia janri bizda bevosita Fitrat domladan boshlanadi. Tragediyaning imkoniyatlarini naqadar teran ekanligini shunda ko'rsatib bergan. Va bu asari orqali faqatgina nimani imkoniyatlarini emas, aytishimiz mumkinki, bu janrning imkoniyatlari, dramaning imkoniyatlarini emas, o'zini juda bir katta iste'dodini namoyish qila olgan. Jadid ziyolilarni jumladan Abdulhamid Cho'lpon, Abdulla Qodiriy, Botu Elbek va Abdurov Fitratlarning ijodini o'rganishga katta e'tibor qaratildi. Ayniqsa Fitrat domlaning asarlari aynan mana shu mustaqillik g'oyalarini ifoda etadigan badiiy asarlari bor. She'rlari nazmda ham, nasrda ham juda ham katta bir ijodkorligini ko'rsata oladigan tomonlari bor edi. Albatta buni o'zbek kitobxonlariga yetkazish mavridi kelgan paytlar edi. O'zbek kitobxonlariga aynan Fitratning badiiy asarlarini, jumladan she'riy asarlarini, nasriy asarlarini, dramalarini yetkazishda ham Fitratshunos olim Hamidulla Boltaboyevning xizmatlari beqiyos bo'ldi. Sababi nazmiy asarlarini, she'riy asarlarini, o'zbek adabiyotshunoslikka oid asarlarini ham to'plab nashr qilish bu keng kitobxonlar ommasida ham shu paytgacha Fitrat haqidagi ma'lumotlar yashirinib kelingan, balki Fitrat haqida, jadid bobolarimiz haqida balki gapirish mumkin bo'lmagan holatlarda ularning hayoti, ijodi, ular yaratgan asarlardan bahramand bo'lishlik baxtini o'zbek xalqiga inom etdilar desak ham bo'ladi. Maqsad Fitrat shunoslik haqida nisbatan to'laroq tasavvur berishdan iborat bo'ldi. Mana shu niyatda, demak, bu kitob tartib berilgan edi.
mana bir necha paytdan beri o'qilyapti. Shu bilan birgalikda turk tiliga tarjima qilindi. Men demoqchi emasmanki, bu bilan fitratshunoslik yoki fitrat haqidagi tadqiqotlar tamom bo'ldi deb. Aksincha, bu kelgusi tadqiqotlarga qandaydir bir yo'l ochishi kerak. Hali fitrat domlaning ijodi haqida badiiy ijodi bo'ladimi, ilmiy merosi bo'ladimi, siyosiy faoliyat haqida o'nlab yirik asarlar yozilishi kerak. Va biz tanlagan bu yo'l, biz endi o'sha ozmi ko'pmi kirishgan yo'l, men nazarimda shogirdlar tomonidan, keyingi yoshlar tomonidan davom ettirilishi kerak. Va men umid qilamanki, fitrat har qanday davrda ham o'z asarlari bilan, o'zini merosi bilan har qanday talablarga javob bera oladigan darajada badiiy yuksak asarlar yozgan, ilmiy jihatdan komil bitiklar yaratgan va o'zini faoliyati bilan biz hozir o'sha 3-chi renessans yoshlarini tarbiyalash, 3-chi renessans quruvchilari haqida gap ketyapmiz. Ana shunga poydevor vazifasini bajara oladigan faoliyatda bo'lgan. Fitrat Turkiyadan qaytgach, Buxoro, Samarqanddagi qizg'in adabiy jarayon, madaniy, ma'rif ishlariga va siyosiy harakatlarga faol aralashib ketadi. Fitrat 1921-yilda Buxoroga kelib, davlat ishlarida faol ishtirok etadi. Bir qancha mas'ul vazifalarda ishlab, Buxoroning rivoji uchun qo'lidan kelgan yordamini beradi. Fitrat ko'p qirrali va sermahsul insondir. Ushbu risola orqali Fitratning hayotiga nazar tashlash mumkin. Undan tashqari, mazkur kitob faktlarga asoslangan bo'lib, Fitrat Istanbulda qanday ishlar olib borgani haqida batafsil bilib olish mumkin.